Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Mana biz yangi motorlarimiz, korobkalarimiz keldi. Mana balonlarimiz ham joyiga yetib keldi. Diskalarimizni olib keldik. Mana yana bitta motorimiz, yangi motorimiz. Hali biror marotaba ham ishlamagan. Paketlarda keldi. Mana bu Niva diskalarimiz. Bular ham kraskaga tayyor. Mana rollarimiz ham yetib keldi. Boklarimiz, benzin boklarimiz. Mana sappa kardanlarimiz. Mana bu esa mana razdatka. Bu ham yangi. Mana keyingi mini traktorlarimiz moslari. Keyingilarini ham tayyorlayapmiz. Bizdan uzoqlashmanglar, do'stlar. Tez kunlarda yetkazib yuboramiz, Xudo xohlasa.